odamlarni o'zi zo'r reklama bo'lgan. Hattoki men mahalla ichida ochgan bo'lganman. O'zi xobbi qilib ochilgan. Men bir ishlab, tikuvchi bo'laman demaganman. O'zi oilamizda shu tikuvchilikka borib, erkaklar olib borib bizdan qiynalib, ishchilikda kutib turishardi, tikuvchilar vaqtida qilib bermasdi. Qaynam aytganlar, o'qiganlar, shu mahallada ochgan o'ziga tikib yurarlar. Opa-singillarga, qarindoshlarga xobbi bo'lib ochilgan. Mahalla kichkina paynet-xonadan eshigimiz yopiq qulab turardi. Bunaqa perezelka olmaganmiz. Perezelka eng zo'r, mana hamma qilgan bo'lish kerak perezelka. Lekin zo'r foyda qilinadigan narsa. Biz shunaqa perezelka ham olmaganmiz. Hattoki eshikni nima deydi? Yopiq bo'lsa ham odam topib kelgan. Nimaga? Odamlar o'zi zo'r reklama bo'lgan. Neapishli fasollik filmasi payt oddiy qo'ynili kiygan 25 yil oldin sekin-sekin rivojlanayotgan payt. O'sha qidirib kelgan. Birovni ustida ko'rib, qayta tiktirding. Mana shunaqa bo'lgan. Ish yopiq zamonni kutib chalib qabul qilganmiz. Mahalladagilar ham dash bilmagan. Mana shu Xuvoyda o'ziga to'q mahalla bo'lgan. Shu hokimlarning ayollari ham chiqib, betimnaqa joy borligi bilmasak ham eshigi yopib o'tiradi. Reklama ham bo'lmagan. Hattoki ishning tagida reklama bo'lmagan.